So'nggi yillarda mamlakatimizda sanoatni modernizatsiya qilish, ishlab chiqarish quvvatlarini qayta tiklash va aholi bandligini oshirishga qaratilgan tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu jarayonlar Surxondaryo viloyati misolida ayniqsa yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Hududda yangi korxonalarni ishga tushirish va mavjud ishlab chiqarishlarni texnik va texnologik jihatdan yangilash orqali iqtisodiy faollik kengayib, eksport salohiyati ortib bormoqda. Bu esa yangi ish o'rinlari yaratish, aholi daromadlarini ko'paytirish va ijtimoiy barqarorlikni ta'minlashga xizmat qilyapti. Sherobod tumanida amalga oshirilgan muhim sanoat loyihalaridan biri Zilantex mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan ip yig'ruv fabrikasi faoliyatining qayta yo'lga qo'yilishi bo'ldi. Korxona zamonaviy texnologiyalar bilan jihozlanib, ishlab chiqarish samaradorligi va mahsulot hajmini oshirishga erishdi. Loyiha doirasida yillik 12 ming tonna ip kalava ishlab chiqarish quvvatda tiklandi. Shu bilan birga korxona negizida yillik 10 ming tonna mato ishlab chiqarish quvvatiga ega yangi to'quv yo'nalishi tashkil etildi. Natijada ishlab chiqarish jarayoni xomashyoni dastlabki qayta ishlash bilan cheklanib qolmay, tayyor mato ishlab chiqish bosqichini ham qamrab oldi. Bu esa hududda qo'shimcha qiymat yaratish hamda raqobatbardosh tayyor mahsulot ishlab chiqarish imkoniyatini kengaytirdi. Surxondaryo viloyatining Sherobod tumanida ayrim sabablarga ko'ra vaqtinchalik faoliyatini to'xtatgan yillik quvvati 13.992 tonna ip kalava ishlab chiqarish imkoniyatiga korxona yana ish faoliyatini boshladi. Mazkur loyiha O'z Milliy bank aksionerlik jamiyatining yordami asosida amalga oshirilib, hududda sanoat salohiyatini tiklash va yangi ish o'rinlarini yaratishda muhim qadam bo'lmoqda. Korxona Zilantex MCH tomonidan nafaqat ishlab chiqarish jarayonlarini qayta yo'lga qo'yish, balki uning texnik va texnologik bazasini ham tubdan yangiladi. Italiya va Turkiyadan keltirilgan eng zamonaviy yuqori unumda dastgohlarning o'rnatilishi natijasida mahsulotlar sifati xalqaro standartlar darajasiga olib chiqiladi. Muhtaram Prezidentimizning Surxondaryo viloyatiga tashrifi doirasida hududlarda amalga oshirilayotgan yangi investitsiyaviy loyihalarning faoliyatini boshlash va qurilish ishlariga start berish marosimida ishtirok etdi. Ushbu nufuzli tadbir davomida bizning korxonamizda amalga oshirilgan qo'shimcha quvvatlarni ishga tushirishga ham rasman start berildi. Davlat rahbarining yuksak e'tibori va qo'llab-quvvatlashi natijasida korxonamiz o'z ish faoliyatini barqaror yo'lga qo'ygan holda samarali ishlab chiqarish jarayonlarini amalga oshirmoqda. Mazkur fabrikaning qayta ishga tushirilishi va yangi quvvatlarning faoliyat yuritishi nafaqat sanoat ishlab chiqarish hajmini oshirish, balki Sherobod tumani iqtisodiy taraqqiyotini jadallashtirish, mahalliy xomashyoni chuqur qayta ishlash va yuqori qo'shilgan qiymat yaratish yo'lida muhim ahamiyat kasb etadi. Mazkur mato to'qish korxonasi eng so'nggi avlodga mansub zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Xitoy va Italiyadan keltirilgan yuqori texnologiyali to'quv dastgohlari mahsulot sifatini xalqaro standartlar darajasida ta'minlash hamda ishlab chiqarish samaradorligini oshirish imkonini bermoqda. Korxonada xomashyoni qabul qilishdan tortib, tayyor mato ishlab chiqarishga qadar bo'lgan barcha bosqichlar yagona texnologik zanjirga birlashtirilgan. Eng muhimi, zamonaviy texnologiyalarning joriy etilishi mehnat unumdorligini oshirish bilan bir qatorda xavfsiz va qulay ish sharoitlarini yaratishga ham zamin bo'lmoqda. Bizning Zilantex korxonamizda Turkiya, Italiya asosida keltirilgan 25 ta mashinamiz bor. 25 ta mashinamiz har bir donasi kun mobaynida 500-600 kilogacha mahsulot ishlab chiqarish quvvatiga ega. Bu mahsulotlar har biri to'p asosida shakllanadi. U 23 kilodan 24,5 kilogacha bo'ladi. Bitta to'pni mahsulotni tayyor bo'lish vaqti esa 50 minutdan 1 soatgacha to'g'ri keladi. Bu uskunaning afzalliklari ekologiyaga hech qanaqa zarari yo'q. Yopiq joyda ishlatiladi. Hammasi pult orqali boshqariladi. Korxona o'z oldiga qo'ygan ustuvor vazifalardan biri yuqori sifatli va raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarishdan iborat. Shu bois ishlab chiqarish jarayonining har bir bosqichida qat'iy sifat nazorati tizimi yo'lga qo'yilgan. Tegishli mutaxassislar tomonidan matolar maxsus zamonaviy avtomatlashtirilgan nazorat qurilmalari yordamida muntazam ravishda tekshirib boriladi. Xususan, matoning mustahkamligi, zichligi, cho'zilish darajasi hamda tashqi ko'rinishi kabi muhim ko'rsatkichlar aniq o'lchovlar asosida baholanadi. Oldimizga qo'ygan eng asosiy maqsadlarimizdan biri bu sifatli mahsulot ishlab chiqarish. Biz sifatga alohida e'tibor beramiz. Har bir ishlab chiqargan mahsulotimizni bu apparatda tekshiramiz. Shu sabab bilan Turkiyadan 100% aniqlikda ishlaydigan apparat olib o'rnatganmiz.
Bu uskunaning vazifalari bu sifatsiz mahsulotlarni aniqlab berishdan iborat. Sifatsiz mahsulotlarni bunda aniqlasak, biz qayta ishlab chiqaramiz. Biz ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimiz to'liq eksportga yo'naltirilgan. Bu uskuna orqali materialimizning cho'ziluvchan, egiluvchan, bardoshligi sinovdan o'tkaziladi. O'sha talablarga javob bersa, mahsulot ishlab chiqarishga ruxsat etiladi. Loyihaning eng muhim ijtimoiy natijalaridan biri aholi bandligini ta'minlashdir. Ip-yigru fabrikasida 450 nafar ish o'rni qayta tiklandi. Mato to'qish fabrikasida 180 ta yangi ish o'rni yaratildi. Bu raqamlar hudud uchun salmoqli ko'rsatkich hisoblanadi. Ayniqsa, ishchi xodimlar tarkibi tahlil qilinganda loyihaning ijtimoiy yo'naltirilganligi yaqqol namoyon bo'ladi. Men Chag'atoy mahallaga yashayman. Men ish qidirib yurar edim. O'rin mahallasida to'qimachilik sex ochilibdi deb eshitdik va shu yerga istorat keldik, ishga joylashdim. Men bu yerga operator bo'lib, ishchi bo'lib kirdim. Biroz mashinkalarimiz qiyinchilik, mashaqqat talab qiladi, lekin mutaxassislar kelib, o'rgatishib, yaxshi, xudoga shukr, hozir qiynalayotganimiz yo'q. Hozir bu mashinkalarni o'zim mustaqil bemalol bajaryapman. Bizning korxonamizda ishchilar uchun qulay sharoitlar yaratilgan. 3 mahal ovqat, uzoqdan keladiganlarga ham avtobus qo'yilgan. Vaqtida soat-soat bu yerdan olib ketadi, olib ketib qo'yadi avtobuslar. Bizga shunchalik ish o'rinlari yaratib bergan prezidentimizga katta rahmat aytamiz. Men Sherobod tumanining Dehqonariq mahallasida yashayman. Birinchi kasb hunar maktabida o'qiganman. Tikuvchilik yo'nalish bo'yicha. Hozirgi kunda uyda ham tikish qilib turardim. Keyin korxona ochildi. Shu korxonaga ishga keldik. Bu korxonadagi ishlar menga juda ham yoqdi va bizga juda ham qulay ekan. Hozirgi kunda o'zimda mutaxassislik bo'yicha ish faoliyatimni olib boryapman. Tumanimizda shunaqa korxona ochilganidan biz juda ham xursandmiz. Zamonaviy sanoatni barqaror rivojlantirish, energiya samaradorligi va ekologik yondashuvni keng joriy etmasdan turib amalga oshmaydi. Shu maqsadda korxonada O'z Milliy bank aksiyadorlik jamiyatining kredit mablag'lari evaziga yillik 8,5 million kilovatt-soat elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatiga ega loyiha amalga oshirilmoqda. Ushbu tashabbus korxonaning elektr ta'minoti barqarorligini ta'minlash, tashqi energiya manbalariga qaramlikni kamaytirish va ishlab chiqarish jarayoni uzluksizligini kafolatlashga xizmat qiladi. Shu bilan birga energiya xarajatlarining qisqarishi umumiy ishlab chiqarish sarf xarajatlarini optimallashtirib, mahsulot tannarxini pasaytirish imkonini yaratadi. Korxonamizda muqobil elektr energiyasidan samarali foydalanish maqsadida O'z Milliy bank aksiyadorlik jamiyatining kredit mablag'lari hisobidan yillik 8,5 ming kilovatt-soat quvvatiga ega fotoelektr stansiyasi, quyosh panellari va zarur ehtiyot qismlari olib kelindi. Ayni paytda ushbu uskunalarni o'rnatish ishlari boshlab yuborilgan. Quyosh panellari to'liq quvvatga ishga tushirilgandan so'ng korxonaning elektr energiyasi xarajatlari sezilarli darajada qisqaradi va natijada oyiga taxminan 2 milliard so'm miqdorida iqtisodiy samaraga erishish kutilmoqda. Bu esa ishlab chiqarish tannarxini kamaytirish, raqobatbardoshlikni oshirish va korxona moliyaviy barqarorligini yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Bir so'z bilan ifoda etganda, Sherobod tumanida amalga oshirilgan mazkur loyiha bir vaqtning o'zida bir nechta strategik vazifani samarali hal etdi. Xususan, ishlab chiqarish quvvatlari qayta tiklandi, qo'shimcha qiymat yaratish zanjiri shakllantirildi, yangi ish o'rinlari ochilib, aholi bandligi ta'minlandi. Umuman olganda, Zilantex mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan olib borilgan ushbu tashabbus hududiy sanoatni rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etmoqda.